Mamatbey to'g'ri aytdi. Asadbek hozir ilojsiz edi. Asadbekning olamiga chang solishdan toymagan kuch ahmoq emasdur. Qizni uzoq shaharga olib ketmagan taqdirda ham yaxshilab yashirish yo'lini topgandir. 2,5 million odam yashaydigan shaharda qizni topish igna izlashdan ham murakkabroq ekanligini bilgani uchun ham ilojsiz edi. Mamatbey esa ro'parasida o'q ilon emas, chuvalchang tipirchilayotgani kabi mag'rur o'tirardi. Asadbekning bu holatga chidashi qiyin bo'ldi, lekin u chorasiz edi. Qizimni qo'yib yuborlaring, o'zimni garovga olasanlar, senlar aytgan joyda o'tirib ishlaringni bitirib beraman. Bitirmasam o'ldirasanlar. Senga nima bo'ldi, bek? Biz seni o'ldirmoqchi bo'lsak, buni allaqachon qilgan bo'lardik. Sen bizga shart qo'yma. Bizning shartimizga ko'nsang, qizingning sochidan bir tola ham to'kilmaydi. Yaxshi, javobni ertalab aytaman. Yo'q, bek, bu ishing durust emas. Javobni oqshomga yaqin berasan. Yaxshi, unda o'zing bilgan Jamshid bilan gaplashaverasan. Jamshid bu ishning og'ir-yengil tomonlarini biladi. Bu qaroring juda ham go'zal bo'ldi, kardesh. Men Greyxonga dedimki, bek gardishim juda aqlli. U Moskvadagi qardishi Iliko bilan aka-ukalik rishtalarini uzib tashlagan. Asadbek bu gapdan Iliko bilan bog'lanishga ovora bo'lma. Agar u aralashsa, qizingning ahvoli voy bo'ladi degan ma'noni o'qib zaharli jilmaydi. Sen tulki juda ayyorsan. Iliko bilan aloqalarimni uzganim rost. Akasi mendan ancha qaris edi. Akam mozorda bo'lsa, mozorga borib o'zidan talab qil. Men to'lamayman deb turib oldi tulak. Ishlari orqaga ketganmi? Puli yo'q ekan. Bunaqa odam menga do'st bo'la olmaydi. Mamatbey bu gapdan quvongan ko'rinsa-da, Asadbekning qaroriga bir ishonib, bir ishonmay o'rnidan turdi. Stol ustidagi qalamni olib, gazetaning bir chetiga raqamlarni yozdi. Telefon raqamim senda tura tursin. Endi biz sen bilan birga ish qilamiz. Mamatbey chiqib ketgach, Asadbek ko'p o'ylab o'tirmay, telefon go'shagini ko'tarib, Tomskiy bilan ulandi. Eshitayapman, gapiring degan ovozni eshitgach, o'zini tanitib, Pavel Vladimirovichni chaqirib bering deb iltimos qildi. Yarim daqiqa o'tmay Balabuxaning ovozi eshitildi. Bek, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Voqeani bayon qilishga Asadbekning tili aylanmadi. U Balabuxaga shikoyat qilmoqchi ham, yordam ham so'ramoqchi emasdi. Undan ba'zi ma'lumotlarni so'rab aniqlab olmoqchi edi. Balabuxa uning jim qolganidan xavotirlanib, biror noxushlikka uchradingmi deb so'radi. Noxushlik deysanmi? Asadbek o'zi uchun ham kutilmaganda xo'rsindi, lekin sir boy bergisi kelmay gapni ulab ketdi. Qizimni o'g'irlashdi, kuyovimni esa o'ldirishdi. Kim? Morgashmi? Yana kim bo'lishi mumkin? Shunga o'xshash bir hayvonlik qilishini kutgan edim. Seni ogohlantiruvdim, xafa bo'lmagin u, lekin o'shanda katta ketuvding. Xo'p, kim o'tgan gapni kavlasa, ko'zi o'yilsin. Nima deyapti u maraz? Xangirey nima talab qilgan bo'lsa, uning dardi ham shu qora dori. Shartiga ko'nishdan boshqa chorang yo'qqa o'xshaydi. Men duch kelgan bitliqiga tiz cho'kadigan laqma emasman. Bek, men seni kamsitish fikridan yiroqman. Qizingni qanday qutqarmoqchisan? Agar qizingni bu tomonlarga olib kelishgan bo'lsa, shubhasiz yordam beraman. U yoqda bo'lsa, demak bu o'zingning muammoing. Yana qanday yordam berishim mumkin? Bir ikkita ma'lumot kerak menga. Bek, nimalarni rejalashtiryapsan? Menga ham ayta olasanmi? Yo'q, hozircha ayta olmayman. Bugun va ertaga u ablah qayerda bo'lishini, atrofdagi odamlar qanchaligini aniq bilishim kerak. Eshitishimcha, u hozir Xangreyning dala bog'ida, ammo ertaga azonda men bilan uchrashuv belgilagan. Ishonching komilmi? Uchrashuvga o'zi kelmaydi. Nega? Qo'rqadimi? Qo'rqmaydi. U tulkiga ham dars beradigan ayyor. U odamlarini menga tashlaydi. Balki hammamizni qirib tashlashga harakat qilar. Bek, o'ylab ish qil. Olov bilan o'ynashma. Yoshligimda menga o'qilon deb laqab berishgan. O'qilon tashlansa, odamning tovonidan kirib, miyasidan chiqib ketadi. Men bir tashlansam, dushmanlarim nafas olishga ham ulgura olmay qolishadi. Shuning uchun meni hamma hurmat qiladi. Buni bilaman, bek, lekin u zamonlar o'tib ketgan. Agar bu tomonlarga keladigan bo'lsang,
qayerga qo'ng'iroq qilishni bilasan. Men kechgacha Moskvaga yetib boraman. Asadbek Balabuxaga o'q ilonni bekorga eslatmadi. O'ychi o'yiga yetguncha tavakkalchi uyiga yetadi deganlariday, hozir nima qilsam ekan deb o'ylanadigan vaqt emasdi. Dushman g'oliblik jomini simirayotgan paytda unga shunday zarba berish kerakki, tovondan kirib, miyani o'pirib chiqib ketadigan o'q ilon ham bu tadbir oldida ip esholmay qolsin. Asadbek rejasini xayolan pishirib, qat'iy qarorga kelgan paytda Jamshid kirib kelib hisobot berdi. Elchin akamning eski kasallari bo'yicha rasmiylashtirib qo'yishdi. O'limi haqidagi guvohnomani ham shu asosda berishadi. O'likxonadagi odamning og'zi mahkam, gullamaydi. O'likxonaga qo'ydirdilaringmi? Deb so'radi Asadbek. Kasallarning ichida saqlab bo'lmaydi-ku. Yigitlaringdan bittasi o'sha yerdan jilmasin. Doktorlarga ishonish qiyin. Biri bo'lmasa, biri laqillaydi. Mamatbek oshnang keldi. Mana telefoni. Asadbek shunday deb raqam yozilgan gazetani u tomon surib qo'ydi. Iziga tushib ovora bo'lmalaring. Ular ochiq o'yin o'ynamoqchi. Har qanaqa ochiq o'yinning tagi g'irrom ekanligini men bilmas ekanmanmi? Hozir Axtam, Halim va yana 4 ta baquvvat yigiting bilan Moskvaga uchaman. Sen shu yerda shay bo'lib turasan. Biz uchgandan keyin shu raqamga qo'ng'iroq qilib, itdan tarqagan Mamatbekga xizmatingizga tayyorman. Bek akam hamma shartlaringga rozi deysan. Bek akamning sharti ketib, parti qolgan. Shunaqa zo'rlaganlaring ham durust. Hozir 2 ta limonad sexi bilan tirikchilik qiladigan zamon emas, deysanmi? Xullas boshimga har qanaqa mag'zava ag'daraverasan. Haydar akang o'rnimni egallash uchun qanday harakat qilgan bo'lsa, o'zingni shunday ko'rsat. Termizga bugun odam jo'natishingni talab qilsa, javob berib yuborgan yigitlaringni qayta to'plab, buyruqlarini bajar. Tushundingmi?